Davom etamiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasi hamda Agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasining kengaytirilgan yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda Qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi Agrosanoatni rivojlantirish agentligining hududlarda agrologistika markazlarini tashkil etish, intensiv mevachilik va issiqxona xo'jaliklarini rivojlantirish hamda mevali bog' va uzumzorlarni barpo etish, shuningdek mahsulot yetishtiruvchi subyektlarni qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilayotgan ishlari to'g'risidagi axborot eshitildi. Yig'ilishda qayd etilganidek, bugungi kunda respublikamizda jami 365,5 ming gektar mevali bog' va 207 ming gektar uzumzorlar mavjud bo'lib, 2024-yilda ushbu maydonlardan 3,4 million tonna meva, 2 million tonna uzum hosili olingan. Fermer xo'jaliklaridagi mevali bog'larning 29% intensiv turga mansub bo'lib, 18% da tomchilatib sug'orish texnologiyalari joriy etilgan. Umumiy uzumzorlarning 61% sermahsul maydonlar hisoblanib, ularning 12% da resurs tejamkor sug'orish tizimlari qo'llanilmoqda. Agentlik axborotiga ko'ra, mamlakatimizda 1,4 million tonna quvvatga ega 95 ta agrologistika markazlari faoliyat yuritmoqda. 2024-yilda 330 milliard so'mlik 12 ta yangi markaz ishga tushirilgan. Joriy yilda yana 10 ta zamonaviy agrologistika markazi barpo etiladi. Shu bilan birga 2019-2025-yillarda jami 1555 ta subyektga 469,6 milliard so'm subsidiya mablag'lari berilgan. Muhtaram Prezidentimizning 2024-yil 30-sentyabrdagi farmonlariga asosan Agrosanoatni rivojlantirish agentligi tomonidan 2024-yil, 2025-yillarda jami 43,200 gektar maydonga mevali bog'lar va tokzorlar barpo qilish rejalashtirilgan. Shundan 2024-yilda bizga 14 ming gektar maydonga mevali bog'lar va tokzorlar barpo qilish rejalashtirilgan bo'lib, biz 2024-yilda 14,200 gektar maydonga mevali va tokzorlar barpo qildik. 2025-yilda bizga Prezident farmonimizda 29,200 gektar maydonga mevali bog' va tokzorlar barpo qilish rejalashtirilgan. 2025-yil bahorida biz 19,200 gektar, rejaga nisbatan 111% ga mevali bog' va tokzorlarni barpo qildik. Muhokamalar davomida deputatlar agentlik tomonidan amalga oshirilgan ishlarni e'tirof etish bilan birga yangi intensiv bog'lar, tokzorlar va issiqxonalar maydonlarini kengaytirish, ayniqsa qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish bo'yicha bir qator taklif va tavsiyalar berdi. Yakunda muhokama etilgan masalalar yuzasidan kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi va tegishli qaror qabul qilindi.